Maqol. Olma oyinga bor, labingni tishla. Yo'q. Echkini suzadi. Yo'q. Olma demassan. Shuni ahvollari sacha tara. O'zidan cho'p olmagan. Kalni kal demanglar, kal ham Xudoni bandasi. Kallar! Xafa bo'lmanglar. Balu, odam. Onasi qilgan ishi bolasi ham qilsa nima deysizlar? Anaqa. Bali boshdan Sasiydi. O'zi gapirmasa ham tili gapiradimi? Qatingga qarab. Kutingga qarab. Og'zingga qarab gapirgan. Quyosh yulduz oyga boqadi. Yulduzga boqadi. Oy ekansiz. Yo'q. Yaqin keldingiz. Nima dedim o'zi? Ham sovchilikka borganinglarda aytasizlar. To'y bo'layotganda, Yulduziga tushdi. Yulduziga tushdi. Chuvaram. Chuvarani ham sanabsan. To'g'ri. Olma, duo olma, oltinni ol. Oltin olma, duo ol. Yulduzni ko'rgan qo'y. Nima deyapti? Qush uyasida ko'rganini. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Galbati, Sprite, Maggi, gurgur to'g'ri. Gurgur to'g'rilaydi. Endi ko'zim ochildi. Men katta ish boshlaganman. 2-3. Ekkanini o'radi. To'g'ri. Ko'proq kelinlikdan tegib ketsa kerak. Qovog'idan qor yog'adi. It akillasa ham akillab qo'yadi. Oxirgi rasmni ham ko'ringlar. Nima ekan? Ko'rmayapti. So'roqdi. Yo'q. It akillasa Qutursa egasini tishlaydi. Qopadi, to'g'ri.